Assalamu alaykum aziz izlar, hamkasblar. Mana bugun Coca-Cola Super League birinchi turda o'rin olgan Navoiy-Nasaf uchrashuvidan keyingi matbuot anjumanining birinchi qismini boshlaymiz. Bunda Qarshining Nasaf jamoasi bosh murabbiyi Ro'ziqul Sadullayevich berdi ishtirok etyaptilar. Demak, ananaga muvofiq Ro'ziqul aka, avvalo bugungi o'yin haqida fikrlaringizni bildirsangiz. Assalomu alaykum barchaga. Bugungi o'yin biz birinchi navbatda bosimni yengishimiz kerak edi. Bu juda ham muhim edi. Chunki Navoiy maydonida Namangan shahrida juda ham valishilar muxlislar tarafidan juda ham katta bosim bo'lardi. Bundan tashqari bilasizlar, kecha o'tgan o'yinda biz mag'lubiyatga uchradik. O'sha uchun yigitlarni ko'proq ruhiy tayyorlashga harakat qildik. Men o'ylaymanki, bosimni yengib o'tdi. O'yindagi vaziyatlarga keladigan bo'lsak, men o'ylayman, ikkita jamoa ham yaqqol vaziyat yarata olmadi. Faqat uzoqlardan zarbalar bo'ldi-yu, lekin o'sha golga yaqinroq kelmadi. O'sha uchun men o'ylaymanki, ikkita jamoa ham bugun o'sha natijadan menimcha qoniqqan bo'lishi mumkin. Chunki o'yinni ko'rdinglar, o'yinni borishda e'tibor bergan bo'lsanglar, qaysir jamoa mag'lubiyatga uchrab, qaysir jamoa yetib ketishi mumkin. O'sha uchun tayyorgarligimizda yaxshi bordik ruhiy tarafdan. Bugungi o'sha Navoiy jamoasiga qarshi o'ylagan strategiyamiz ham, taktikamiz ham maydondagi joylashuvimizdan qaysidir ma'noda bizga qo'l keldi. Chunki biz ko'rdinglar, uchta yaqqol himoyachi bilan o'ynadik. Bu qaysi ma'noda, chunki Namangan jamoasida bu idora o'yinchilari juda ko'p edi. Standart vaziyatlarga e'tibor qaratishni biz bilardik. O'sha uchun biz uchta himoyachi bilan o'ynash kerak. Bu albatta bu o'ylagan rejamiz Navoiy jamoasiga ham noqulaylik tug'dirdi. Biz shuni reja qilgan edik, buni amalga oshira oldik. Albatta Navoiy maydonida ochkoga ega bo'lish ham bu ham oson ish emas, o'sha uchun natijadan qoniqdik. Marhamat, kimning savolida bo'lsa, o'zingizdan chiqib, marhamat. Marhamat, birinchi. O'zbekiston rahbarlarining mumkinmi? Rahmat. Bu o'yinda har qanday vaziyatda ham nafaqat bo'lib, faqat bo'lib, Navoiy jamoasi nuqsan qarshida xavf tug'dira oladi. Bizning kamimizda 0-0 natijasini qoniqtirdi. Albatta, hozir bu savollarga qisman aytib o'tib ketdim. Navoiy maydonida 20 ming muxlislari bilan yana Navoiy muxlislari bilasizlarmi? Raqibga bosim o'tkazishni ham biladi. O'sha uchun biz ruhiy tayyorgarlik ko'proq e'tibor qaratgan edik. Natija o'sha uchun men o'ylaymanki, bir ochko ham Navoiyda birinchi turda ochilishida biz uchun qoniqarli bo'ldi. Rahmat. Golli vaziyatlar yaratadigan, gol uradigan o'yinchi albatta biz qiynalyapmiz bunga. Mana ikkita o'yindirki, hali gol urayotganimiz. Bu albatta muammomiz. Taktikamiz keladigan bo'lsa, tanlaga. Biz asosiy bizani o'sha bazaviy sxemamiz 4-3-3. Bilasizlar, qanotlarda Oybek, Suhro harakat qilardi. Lekin Suhrobda ham, Salaviyovda ham biz o'sha sxemamizda Paxtakor bilan o'ynadik, lekin o'zlaringiz ham amin bo'ldinglar. Ular o'yinga tayyorgarligi yomonligi uchun ham, yomonlik emas, bizga juda ham ko'p katta yordam bermagani uchun biz bugun boshqacha sxemada o'ynashga harakat qildik. Bunga sababi shu. Yana bilardik, Navoiy jamoasi bizni barcha o'yinlarimizni, Turkiyadagi o'yinlarimizni ko'rdi, har bir o'yinimizni o'rgangan, o'zingiz ham guvohsiz bunga balki. O'sha uchun bugungi qaysir ma'noda o'zgartirgan o'sha sxemamiz, taktikamiz ham ularga noqulaylik tug'dirdi. Biz shuni kutgan edik. Birinchi bo'limda ko'rgan bo'lsanglar, Navoiy jamoasi biz tarafga o'tishga qiynalib, ancha asabiylashdi. Biz buni kutgan edik, biz buni rejalashtirgan edik, bu amalga oshdi. O'sha uchun men o'ylaymanki, tanlangan bugun o'sha taktikamiz menimcha bizga bir ochkoni taqdim etdi. Marhamat, yana kimga savol bor? Boshqa savol yo'q. Sharofda o'ynamagani bunga sabab bor, chunki kecha-kechadan oldingi kunlarda aytaylik, betob o'sha o'yinga tayyor emasligini bilganimizdan keyin biz uni bugun zaxiraga ham olmadik. Ikkinchi savolingiz qanaqa edi, uzr? Salohiyat, salohiyati qanday? Salohiyat
yangi mavsumdagi. Bu navbahorda aytishimiz kerak, hammamiz ko'ryapmiz, sizlar ham guvohingiz, sizlar juda katta ishlarni amalga oshiryapti. Juda katta ishlar, oldidagi maqsadlari ham yuqori. O'yinchilarni deyarli ko'pchiligini almashtirdi. Unga yaqin yaxshi o'yinchilarni taklif qildi. Ularni o'yinni shakllashtirish uchun albatta 10 kishini almashtirganingizdan keyin ozgina vaqt kerak bo'ladi. Men o'ylaymanki, salohiyati jihatidan, tashkiliy jihatidan bemalol o'rinlar uchun yoki g'olibga maqsad qo'yibdi liga chempionlikka. Bu jamoa agar yana ham shakllantirib o'yinni men o'ylaymanki, bu muammo bo'lmaydi. Tashkil qilsa albatta bu yerda o'rinlar uchun asosiy kurashadiganlardan bitta jamoa. Salomat bo'ling. Xo'sh, katta rahmat. Hozir qalaqa keyin o'ylayman.